oyil qayerdan keldi bu variant sizlarga qaysi tarafdan yoshlari kattaligi bilinib qoldi qoyii bo'lgan vokal bizani chalg'itmoqchi bo'ldilar to'g'risini aytsam manda birinchi kelgan aytadigan bo'lib qoldi o'sha to'g'riroq chiqyapti endi har doim emas har doim emas ko'pincha anishib qoyaman н hozir mana bir ikkinchimi uchinchi marta zor chiqib qoldi o'n marta aytgan bo'lsam uchtasini topdim shekilli muxlislar sotib qo'ymadimi yo'q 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 muxlislar birdaniga gapirib yubordnizda mehribekjonova de yubordiizd muhammad as jua hayron bo'lib qoldim yo'q man notadan notada nota qanaqadirchi maqom kelgin alisher mani sal ikkilantirib qo'ydi shahzodam kimdir birinchi estrada xonandasi emas dedilar muhimiy teatrdaunaqa qilib hech kim aytolmaydida muhammads endi balkima sotib qo'ydi sizni opajon ha man uzr so'rayman shular uchun просто mani qulog'im shunaqaki hozirgi qo'shiqchilar bilaman сразу европeйский западный manerada aytamizda masalan mana bitta pozitsiya qo'yaman aytaman mana shu narsa nigorada boshqa